prezidentga gapiraman men. Qonuniy gapiraman. Mayli, meni hamma 34 yillik savdogarman, 91 yili chiqqanman. Odamlar xotinlar nonni lalla deb turganda, meni hamma taniydi. 5 ta bolam bilan qolib ketganman. Mahalla komitetiga ham borib 1 so'm yordam demadim. O'ylab kulib yuradigan paytim hozir. Xolovatim yo'qoldi. Assalomu alaykum. Prezidentimizga rahmat. Shunchalik tadbirkorlarni qo'llab, chiroyli joylarni qilib bizga. Mashina qilib jitta tushunmoqchilik bo'pti hozir. Endi mana produkta, mana atrofimiz to'la farovon hayot. Agar borsangiz hamma yo'q bor, qayga nima qilsangiz. Allohim, endi Muhammad sallallohu alayhi rasulullohga barakalaridan bersin bu do'konimizga. Qilganlarga rahmat, hamiyalarga. Allohim, bu rahbarlarimizdan nihoyat taqiylandi. Rahmat, rahmat hammasiga. Ichkilab aziyada undik, o'stik, ko'kardik, hozirlarga bordim. Rahmat hamiyalarga. Mana chiroyli do'konlarga olib kelib qo'ydi. Hamiyalarga rahmat. Iloho amin. Shu do'konimizni shu bozorimizni qurganlarga rahmat. Endi shu yerda unib o'sib, ko'karib, yuragini tubida tadbirkorlar nima ish bo'lsa Allohim yetkazib qo'ysin. Shuni talabgarman. Men ham 66ga kirdim. 34 yillik tadbirkorman. Allohim, endi o'ynab kirib, bolalarimizni rohatini ko'rgani nasib ro'za aylasin. Alloh akbar. Agar biror davlat o'sha dollardan voz kechmoqchi bo'lsa yoki o'zining o'sha xalqaro munosabatlarda dollarning ulushini kamaytirmoqchi bo'lsa, Amerikaning qahr g'azabiga uchraydi. Chunki Amerika o'sha dollar orqali ham dunyo iqtisodiyotini nazorat qila oladi va dunyo iqtisodiyoti o'zining o'sha qudratini dollar orqali Amerikaga doimiy ravishda Amerikaning iqtisodiyotini o'sishiga sababchi bo'lib keladi. Boshqacha qilib aytganda, Amerikada pul pechat qilinadi, dollar pechat qilinadi. Va uning qadr qimmatini dunyo iqtisodiyoti ta'minlab keladi. Buni iqtisodchilar yaxshiroq tushuntirishi mumkin.